Metodaki mashina bilan ta'minlaydi. Bugün akşam, yana bir akşam, yürüme tenha, kezime tenha. Bugün akşam, yana bir akşam, yürüme tenha, kezime tenha. Ay yüzlegin, oma közlegin, özlegenim sen, közlegenim sen. Ay yüzlegin, oma közlegin. Assalomu alaykum. Aleykümselam. Sizlarni Singan saytimizga noma'lum qizg'in qarshi olamiz. Ay yüzlük bulup, yürsek taşımdan, özlegenim sen, gözlegenim sen. Mana bizim bu yigitlerimiz özününki maharetini, leylik nakşları bilen bizimki bağlı uçularımız ve tamaşıplarını özüge ram kılıbadır ha. Ay yüzlegin, huma közlegin, özlegenim sen, közlegenim sen. Ay yüzlegin, huma közlegin, özlegenim sen, közlegenim sen. Ay yüzlük bulup, yüzsen kaşımda, özlegenim sen, közlegenim sen. Özlegenim sen, közlegenim sen. Özlegenim sen, közlegenim sen. Bağlı ustazlarımız bu yigitlerimizge kanda bağlanı burada yıktığımız bağlı ustazları olsun. Programımızda yüz terisilikki dağ sepkin, danıxorat, qoruq hem sezgürlük qatarlıq har xil teri meselelerini hal qilib, xalqimizga sog'lom go'zallik ato qilayotgan xalqarалық o'lchamda ishlangan oltin go'har dengiz jonliqlari yurish kirimlari alayda qo'llagan. Diyorimizda o'z oldiga ajoyib Aqu markasidagi yuvish buyumlarini ishlab chiqarayotgan korxona Xinjiang Oydil yuvish buyumlari zavodi Xinjiang talon sahnasi programmasini alayda talab qildi. Altın Göher. Xalqarалық GMP'si ölçümüde işlengen altın göher deniz yusuni kuvvet melhimi, teri astidagi qo'g'ishun, simab, arsin qatorliq ziyonliq moddalarni chiqarib tashlab, zahar qaytarib terini sog'lomlashtirib. Altın göher oqsilliq quvvat melhimi, ozuqliq to'liqliq hujayralarni jonlantirib, terini yoshartirdi. Güzellikning göheri altın göher quvvat melhamlari. Salqin yazda Abida soda suyudan yana bir qusta. Parlaq nishon uzilmas arzu armonlaringizga hamroh Abida soda suyudan yana bir qusta. Abida soda suyudan yana bir qusta faoliyati boshlandi. Ostingizda mukofot chiqish fursati bor. Abida soda suyudan yana bir qusta.
Ajoyib supun parashugi kiyimlardagi hatto ketib qolgan maydag'larni yuvib chiqara oladi. Men buningga ishonmayman. Qandaqmi mumkin bo'lsin? Amsi birlikda sinab boqaylik. Turkiya texnikasi asosida yasalgan ajoyib supun parashugi dog'larning chonqur qatlamlariga singib kirib, parchalash orqali pokiz yuvib chiqaradi. Bakteriya tozalab, g'ayri puroqlarni yo'qotadi. Kiyimlarning rangini o'zgartmaydi. Pokiz xushpuroq qiladi. Vah, nima degan pokiz xushpuroq, rangimi o'ngmagan. Ajoyib supun parashugi sizni g'amdan xalos qiladi. Ajoyib alohida supun parashugi. Ishonmamsiz? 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 Qor laylisining uzuqliq manbasi qilgan. Havo so'ngishda yaxshilab teringizni texmi jonli qiladi. Kekirdek bearam bo'lish, qo'riq o'y tutish, odat xarakterli qonini qirish qatorliq ahvollarga salqarma. Bu ahvol uzun davomlashgan bo'lsa, vaqtida davolash tadbiri qo'llanadi. Jungo tibobati retseptidan foydalanib yasalgan leukotin kekirdek tozalash damlamasi kekirdek va o'pkadik to'salg'ularni tozalab, balg'am bo'shliq nafas yo'lini ravolashtiradi. Kekirdek bearamligidan baldurroq qutulay desangiz, leukotin kekirdek tozalash damlamasini ishlating. Tabiatning saf havosidan hammamiz tang bahramlaydi. Tabiiy buvoqlarimiz bir vaqtga basma intizor. Chunki bu vaqtda mikrovallarimiz sabiylar gavri va sabiylar quvvat bo'limiga tayyorlaydi. Qaranglar qatiqlarimizning xushalligiga ishtaha bilan yanglar. Sabiylar gavri va sabiylar quvvat bo'limi. Xayollarim uchar, xuddi doldondek. Qalbim qaddim santirab uchar, risol qushqandek. Uchamdi duldul, menginim ham. Duldul ustida parvozlarim esimda. Duldul kiygan, seni kutgan chig'im balkim esimda. Sen tarafga duldulingni chetib keldim. Sevgim mehringni qalbimga tengib keldim. Go'zallik tilsimining ochqichi duldul kiyimlari. Samimiy Abdullaga hamon qut baxtiyor bo'ladi. Xalqimizga kun diyar bo'lgan Qutyar savdo suyi 12 yillik shonliq musofirni besib bugungi kunga keldi. Qutyar xalqimizning umidini oqladi. Qutyar 2003-yildan boshlab hozirgacha tinimsiz izlanib Qutyar savdo suyining sutini texmi o'stirdi, turini texmi sarxillashtirdi. Qut belgisi bilikdir. Savdo suyining sarkisi Qutyardir. Xalqimizning xushtari kam bo'lmasin Qutyari. Qutyar savdo suyi. Qutyar Altın Göher Deniz Canlıları yürüyüşlüklerin buyumları mahirlarga ahmet tileydi. Assalamu alaikum qalblarimizning nurini olgan muhtaram ustozlarimiz va ekran oldidagi shu nahmayda o'tirgan barliq aziz qarindoshlarim, hammalarga Sanji diyoridan kelgan Abdulkarim o'tliq salom va oliy ehtirom. Rahmat. Bu naqshni chiroyli o'rlab berdinglar, uning ustiga o'zining asli turoqnimi sal o'zgartirib, o'zingizning uslubiga moslashtirib aytib tashlab. Ondan bu yerda o'zimizningki Uyg'ur musiqalarini, Yevropaning, Turkiyaning musiqalarini birlashtirib, nihoyat obdan chiroyli bir naqsh o'rlab berdinglar. Bu ammabop uslubdagi naqshni u kim Erkin Abdullah nihoyat yaxshi o'rilgan. Hamda buning da asos jihati biz ammabop uslubdagi naqshlarni o'zining xarakteriga tushirib aytamizcha, o'zimizningki alohidligiga, o'zimizning talantini sindirib aytamiz. Bizniki shu Majungo yaxshi ovozda Parat bu o'zining alohidligini bak mustahkam tutib olgan, uningki o'zining alohidligini tushungan. Sizning ma'noda faqatlam o'sha Erkin Abdullahning naqshisini o'z endi do'rab aytmoqman. Talant sahnasida bizniki ovozniki talantini yana ashninki mushu sahnadagi mushu sahna bilan birlashgan bir qiyofat, uningki shu ovozniki alohidligi o'zingizning firqiga diqqat qilingizchi. Menimcha siz mushunda joriy qildiramdingiz. Agarchanda o'zingizning alohidligini singdirib o'zgartib aytsangiz bo'ladi. Lekin alohidlik uningki o'zingizga yutushliq bir proqni qilgan bo'lsangiz yaxshi bo'ladi. Abay degandek bir necha xil muzikani birlashtirganlar shunday yaxshi bo'libdi. Hammasiniki o'zgacha chiroyli ovozi bo'lg'achqa shunday yiqimliq yaxshi anglandi. Sizmi chiroyli aytdingiz naqshini, puroqlarni, agitadigan yerlarni shunday chiroyli oldingiz.
lekin meningcha endi shu xil Yevropa millicha shu musiqalarni birlashtirgandan keyin orliqdagi pavuzda masalan bu talant sahnasi bo'lgandan keyin orliqdagi pavuzda yo tambirni yo gitarni yo boshqa sozlarni alohida bir ajoyib akkordlashtirib astaq bir xil pavuzni astaq tavatgan bo'lsanglar bu bir xil burunga qaraganda farqi bo'ladi, bir yangilik bo'ladi. Endi sizningki naqdlaringizda yanami bir yerlarni buningdinmi yana shu o'xshamaydigan burunga o'xshamaydigan alohida astaq bir yerini qo'shayotgan bo'lsangiz u burunqidan farqlanib turibdi. Şu hazır endi şu netçi sazni birleştirgen çağdımı şu bir xillan çaldыңlar mesela tararararam tatatata tararararam şu şenlisi şu jazz nimesi melodiyası bununki şu ritmi şunda çıraylık boldu. Lekin şu az tarafta bir xil tiz lan bo'lib qoldi, shu burunqi o'xshashlan bo'lib qoldi. Hech qanday qayliqi bir alaylik sal qo'shilmagan bu narsaga. Sessionga beramadim. Ketirib. Rahmat. Sizlar rost gapni desam, naqshni obdan chiroyli aytib berdinglar. Lekin naqshni aytishingizda bo'ladi. Bu hamda boshqa program bo'lgan bo'lsa, 100 sizning naqshangizni, masalan, men o'zimni yaxshi ko'rdim, lekin bizning ma talant sahnasining bir o'lchim bor cho'qam. Buni cho'qim biz bir hayron qoldik. Yoki mush naqshininki bir yerlarini o'zingni bir yerga olib ketgidek. Ilqi bir, masalan, ilqi Rossiyaning bir naqshisi bor-ku. Aş bir chiqirib bilqa, bir yerga chiqadigan. Endi unda chiqiran degan gap emas. Ashunga o'xshash bir hayron qolarlik bir yerda birini qaytib o'tgan bo'lsanglar, unidekin texim yaxshi bo'ladi. Unidekin boyamo Dilnar xonim deb ketdi. Az soz vakim ya da tambir vakim, hammasining o'rnini biroq chapsa bir ayrim ashunda bir o'ynab o'tgan bo'lsa, uning bir roli bo'ladi. Shunga biz ham talant sahnasiniki xarakterini ko'z tutib, men sizlarga bela tashlay qoldim. Kechiring. Men tashlayolmadim. Kechiring. Astoydil tayyorlik qilgansa boya mashq vaqtinglardimi diqqat qilganimda chiroyli bo'layotgan. Naq maydon degan ajinda odamni o'diqtirib o'diqmagan bo'lsanglar texim yaxshi bo'lardi. Muzikani o'zing chelib, o'zing naqsh o'rindida. Naqshang garchi o'zbek naqsh bo'lsa-mu, bekkilqi ichingdan berilib etding naqshini. Mesela bir bilet taşıdı mübarek olsun. Altın Göher Deniz Canlıları görüştüklerin buyumları Mahirlar'a Ahmet Tileydi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bizga qanday ish numurlarni aytib keldinglar? Safoya javobda. Alnaq mama. Vay mübarek olsun. Unda qo'sa o'zinglarni aytib, erkin azarni qo'yib o'tib, o'diqmay, tamkinlik bilan o'zinglarning bu numurlaringlarni to'liq namoyon qilishinglarga chin dilimdan tilakdoshman. Ahmet To'qsizlarga yar bo'lsin. Cho'qim natija qozoninglar, bilamda? Bizim sahnimizde bir avcı çıkırgan daktarı da bizim tamaşalarımızı hele yaktırıyordu.
Ben bir çıkıp oynayayım mı? Selamünaleyküm bana ustalar. İslam kudretler konuşalım. Şunu okuma. Evet. Mübarek olsun. Bu safaya meyli bizdeki senetimiz olsun, burnundan tartib, meyli bizden meşreplerimiz olsun, hatta oşku mukamlarımızda mı bunun tutkan rolü intayın muhim tutu. Allah bugün gün kelgende bu safaya azır asasiyatin yok olup ketişkirde vurup kaldı. Mana bugün bu yerde inşallah özünün talantını namayıp oturupsizlar. Hem de ravap kelsem, ravapni hem de rast geldim desem fakat ravap çağında kelişip bedinlar talant sahnimizde. Onun üstüge maşkeyle bilen uğraşıp kalgan mı ya bölüşemeydiğin bir nasip var mı şunlar arasında bak kapı çaldın uçar ravapni. Ma biçare sapayıcı bak kızılıp gitti. Andın udar inik çıkıp çok sapayda bu inik çammak mı özü ters. Şuna ben ama işkirliğine karganda mı sapayının ördümde kılır ben size bir belet taşıldım. Ben bu şundaq təsirləndim. Bir tıqqan bir ayılda şundaq bir sənətni seyer aile desek buldu. Bunu müziklerini küçüklerden çelip öğrengenmi? Bizim dadımız cevap gitti sazende. Ateş bölüsü. Ara. Bizim Şinjan Nakşusul makamı kitapnamımız var. Şununla layık işlerimi bir aylık işleri. Şunda çıraylık sanat numaralarını bizge taqdim qildinglar. Köpten köp afirin okuyman. Ben sizlarga bir bilet taşıdım. Rahmat. Sizlarning chiqiblar sahnada bundaq o'zimizniki an'anaviy madaniyatimiz bo'yicha jugunib o'tiriblar muzikani boshladinglar. Mana shu bizniki an'anaviy madaniyatimizning bir xosligi. Undan keyin siz shu safoyini nihoyatda yaxshi egallabsiz ashuna xarakterini. Undan keyin bu sozmo bizniki madaniyatimizning bir xosligi, alaydiligi. Bo'libmi siz safoyini odarga keltirib nihoyat chiroyli chaldingiz. Undan keyin odarning ichidan yana odar chiqarib o'zingiz shundoq yaxshi egallabsiz. Undan keyin puroq nihoyat yaxshi. Bizniki milliy alaydiliginiki puroq shundoq yaxshi ilingan. Yana mening kichkina bir taklifim sizniki chalg'ini alaydiligini namoyon qilsiz yani texmi gavdalantirish uchun ba'zi yerlarda ichki muzikani to'xtatib qo'yib ashniki alaydini texmi gavdalantirsangiz texmi yaxshi chiqadi. Texmi gavdalanadi. Sizga o'xshash mana chalg'anlarni aytdi oz. Shunlashqa o'zingizning talantini namoyon qilish uchun bo'lsa shu ijodiyatda ama ikkisiniki muzikani arliqda to'xtatib aniki rolni texmi joriy qildirishga bir tirishib qo'yinglar. Xo'sh, va rahmat. Undan keyin xotini chiroyli bog'labsizlar, kiyimlarga baho berganlik emas. Lekin o'sha bir san'atda, bir san'at ildisida o't kiyayotgan bo'lsanglar, texmi chiroyli bo'ladi. Ustinglarda shunday yaxshi moslashib o'ttikdan qilsanglar, o'zimizning u an'anaviy bir kiyim-kechak madaniyatimizning bir turi. U yomon chiroyli turibdi sahnada. Shu taklifim bor. Shuning uchun men sizlarga mana bir bilet tashladim.
Mening ko'nglimga tutgan bir ikki gap bordi, bu gapni sizatgam dedi. O'sha Sapoyning yana xos aloyidliklarni gavdalantiradigan fursat bordi. Shu fursatlar bo'lmay qoldi. Masalan, Ravab dab Sapoylar o'rindaldi. Nayt yaxshi bo'ldi sizlarniki bugungi o'rindiqlar. Ham sizlarga kam tuklik xatolik qildi. Dabchi bilan Ravabchilikki kayfiyat, sizning kayfiyatingizdan yakpay kelib qoldi. Birga kelmay qoldi. Uchunlarning kayfiyati birga kelsa, matixim yaxshi gavdalandi. Shundaqmi? Bu da qitim sizlar ikkinchi o'tganlik kirib oldinglardir. Bu da qitimda mushodir sizatgan degan nuqta shu Sapoyninki aloyidligi texmi yaxshi gavdalanish uchun bayaqidek Sapoy bir berayli birdan. O'ynab baqsin o'zining aloyidligini. Sizmi qila olasiz ayrim, sizmi qila olasiz? Shuna bu da yaxshiroq o'ylashib cho'qim bu da qitim yaxshi bir alaylıqni gavdalantirishinglar uchun men sizlarga bir biletni saqlab qoldim. Bermedim sizlarga. O'sha eskert uchun bermedim. Sizlarga muborak bo'lsin, o'tdinglar bugun. Programmamızda yüz terisilikka dal sepkin, danıxo'rat, qo'riq ham sezgurlik qatorliq har xil teri masalalarni hal qilib, xalqimizga sog'lom go'zallik ato qilayotgan xalqaro o'lchamda ishlangan oltin go'har dengiz jonliqlar yurish kirimlari alayida qo'llagan. Bu programmani samimiy xalqaro savdo cheklik shirkati Biyatda erkaklar quvvat ichimligi alayida talab qildi. Salqin yazda Abida soda suyudan yana bir quta. Parlaq nishon uzilmas arzu armonlaringizga hamroh Abida soda suyudan yana bir quta. Abida soda suyudan yana bir quta faoliyati boshlandi. Ostingizda mukofot chiqish fursati bor. Abida soda suyudan yana bir quta. Tabassumdagi yana bir cho'lpon tabassum yuqori besimli so'zqazini qanday tomoq pishirmoqchi yoki dumlamoqchi bo'lsangiz, shuningga mos knopkani besib qo'ysangiz bo'ladi. Har xil qo'rma va tomoqlarni pishira olasiz. Sho'rpa va qo'rda qila olasiz. Oz avarchilik bilan yaxshi taomlarni pishira olasiz. Nimalar atmang shunday ta'mli, quvvatli. Oshxonangizga xushallik va qulaylik kelib keladi. Chehrangizga tabassum elib keladigan tabassum yuqori besimli so'zqazini. Buvaxlarimiz kunda sabiylar buvaxlar quvvat bo'lmoqlari bilan oziqlanadi. Analarmi buvaxlarni sabiylar buvaxlar quvvat bo'lmoqi bilan beqish odat bo'lib qoldi. Buvaxlar uchun atrofliq oziqlanadigan sabiylar buvaxlar quvvat bo'lmoqi. O'z diyorimizda ishlangan alxumar qor choylari hammamizning oldin tanlab ishlatilgan choylarimizning bo'ptog'isi. Oshxonamizda alxumar qor choylari demlangandan keyin xaridorlar texim rozi bo'lib, choyning ta'mini maqtab ketishdi. Uni mo tetidoq, buni mo tetidoq. Yanlar o'zimiz ishlagan mushu qor choyga yetmaydi ekan emasmi? Shunda alxumar qor choylarining rangi qiynab, ta'mi texmi etsin. Alxumardan ichsangiz bir piyola, tininiz yayrab bo'lasiz ozoda. Qor choylarning sarkisi alxumar. Demişler. Ko'kos. Netmatdim? Ha? Oy, bu birni quchgan go. Acınız karamet içinde. Ha? Yana bir quta? Netmatdim so'g'a. Haqiqiy ko'kosning ta'mi lazzati mujassam bo'lgan bu ichimlikda yana bir quta sovg'at bilan sizni hayron qoldiradi. Birinchi quta, ikkinchi quta, mayli qaysi qutini ochmang, kutilmagan omadlar quta yig'ib saqlag'iladi. Yana bir quta. Bitmas haqiqiy ko'kos sertifidan yangi sovg'a, yana bir quta. Yuqur sifatlik huzur kiyim-kechaklar yigitlik qomatingizni loyiq yetkazadi. To'yliq yurishlik kiyim-kechaklar bilan texim salobat topdi. Muvaffaqiyat sizdan aylansin. Libosingiz to'yliq bo'lsin. To'yliq kiyim-kechaklari. Nimaga kulyapsiz? Inson cho'kib energiyani so'qmoqni yopdi emasmi? Bir xil yengillik bor. Bu Malayziya Soma vitamin C quvvat ichimligi. Somada bir xil ta'm bor. U dam siz yoqtiradigan ta'm. Somada bir xil kuch bor. U quvvat kuchi, jalbkorlik kuchi. Somani biz shunchalik maqtaylik. Tag'inni ichganlarni olma. Soma vitamin C quvvat ichimligi. Qor laylisi manbasini oziqlik qilgan, terini go'zallashtiradigan va yoshartiradigan a'lo sifatli yuz chopligi Pari. Yazilidan Beijing Biopantexnik cheklik shirkati Xinjiang talant sahifasi programmasini alohida talab qildi. Diyorimizda o'z oldiga ajoyib Aqu markasidagi yuvish buyumlarini ishlab
chiqarayotgan korxona Şinjan Aydil yuvish buyumlari zavodi Şinjan talant sahnasi programmasini alohida talab qildi. Birinchi darajalik mukofotga erishguvchini Xotan qadimiy chinoz yuridik fan texnik shirkati 200 ming yuan qimmatidagi mashina bilan ta'minlaydi. Ikkinchi darajalik mukofotga erishguvchini Şinjan Xotan Kavsar yemak-ichmak zavodi 150 ming yuan qimmatidagi mashina bilan ta'minlaydi. Uchinchi darajalik mukofotga erishguvchini Şinjan Sabila kasbiy traktor shirkati 100 ming yuan qimmatidagi mashina bilan ta'minlaydi. Oltin Göher dengiz jonliqlari yurishlik girim buyumlari mahirlarga omad tilaydi. Assalomu alaykum. Salomat bo'lib keldingiz. O'zingiz qayerdan keldingiz? Atishdi. Biz bugün talant sahnamizga nima bo'lib keldingiz? O'zimizning kiyim laylash ixtiyorimni bir qisqa vaqt o'rinlab qarish. Kiyim laylash uchunmi? Ha, voy. Mana bizning Şinjan talant sahnamizga yangi o'rnimiz keldi. Unda bo'lsa sizningki o'z talantinizni bizning talant sahnamizda to'liq namoyon qilishingizni chin dilimdan tilaklayman. Qutuq omad sizga yor bo'lsin. Tilayman. Şinjan talant sahnamizga kelganlarni qizg'in qarshi olamiz. Hozir bizga mahorat ko'rsatib berayotgani sizning opangizmi yoki sizning o'qituvchingiz muallim bo'ldi? Ustozingizmi? Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar va tuvandagi tomoshabinlar, ham keng ko'rurmanlar hammanglarga Şinjan Musfera Xalqaro Sochilar shirkatining qurg'uvchisi Asma Fayzulla ma'lumdan salom. Mas sizinki sahnaga chiqqan ma'vu numarangiz-chi? Rasiyatni qilsam menga yordi. Bizningki nurg'un odamlarimiz talant sahnasi desak, cho'qim mushun naqsh usul, sehrgarlik, sirkdan asos qilinadi-chi. Mushning o'zi bir talant. Bizga asli kerakligimi mana mushunday narsalar. Masalan, shu bankada ishlaydiganlar bor.
aylık pul sanash mashinasini siz pulni sanab chiqarib turgan. Ayshning o'zim bir talant. Mana shu necha minutning ichida siz ham chiqarib berganingizning o'zi bizga lozimli talantning birisi. Gerçi bo'yliqqa anda cho'ng, bak murakkab bo'lib ketmasimi? Siz boshqalar qilmagan narsani bizga namoyon chiqarib bera oladingiz. Uning ustiga mana bu kiyimingizni o'zingizlar biz hozir bir go'zallikni his qila oldik. Ha, shunday. Bo'ladi. Unda bo'lsa men sizga bir bilet tashladim. Siz bugun bizga shunday yaxshi bir nomer yeb kelibsiz. Nayt tez suratda bu qizimizga bir chiroyli bir tosh kiyim kiygizib qo'ydingiz. Hayt yarashdi, o'zim ranglardan tortib, bek chiroyli qizni bir chiqibsiz. Yana bir qitimliq musobaqaga siz buningdan boshqa yana bir boshqa shaklda uzun yangilik yoki cho'ng mana bir kiyimlarni aytaq layalab qila olamsiz ya? Laylayman. Ha, ya mush birini qila olamsiz. Yo'q, men o'qigan kasbim Shanghai Donghua Universiteti kiyim-kechak laylash erkin kasbining chet-el tunji qarorli o'quvchisiman. Unda olsun. Budamız Sunar Hanım gibi kiyimden bir laylasınız. Buldum, eğer fırsat olsa Naq Meydan laylab kazan buldum. Ana kadar bunu hep kimin çıktı? Bu da ketimde siz keliş şartiga erişip kalsanız yana bizim sahnimizge sizden bundan mı katta hem tez sürette bundan bir chiroyli kiyimlarni ko'rishni xohlaymiz. Siz bir bilet verdim. Mübarek olsun. Sizin şu sayfonluq, şu yerdə kiyim tikiş, şu yerdə uzun talantının balığını sıxıb bana şunu. Həmişə yürekli açıqsız. Nəhayət yaxşı. Bizdə məsələn ki, cıq talant qıballar var. Bəzənləri şu tilni əsli tutuş qabiliyyəti nəhayət yuqur ballar var. Nəhayət tez uyğun oldu. Bəzənləri sansepirlarını nəhayət tez tutub oldu. Aşnaq ballarımın Kəskərəymə. Aşlarının həmisi bir talant. Şu, şunlaşqa sizin bugünkü g'ayratingizga men bir bilet taşıldım. Mesela minut içinde şunda çıraylık adette tükürtmek mi xeylicik vaqtlar ketadi bir kiyimni ya ki bir tal çapan ya kofta olsa. Lekin siz müşnaq vaqt içinde bir yerlerini kütlaşında çıraylık zamanına masışıdığan çıraylık bir kiyimni laylab derhal şu zaman kaygılı buludığan müstaqbir talantingizni ko'rdim. Men intayin xush oldum. Bizning mush 60 rayonlik ayollar birlashmasining go'zallik qurilishi necha yildan beri mana mustaqbizdek shunday talanti bor, mushtaq qizlarni, ayollarni texmi go'zal qildigan mushtaq chiroyli sarxil shunday kiyim-kechaklarga muhtoj. Agar xohlasangiz bizning ayollar birlashmasining go'zallik qurilishi müstaq sizdek talantlıqlarga mesela her qandaq taraflardan şiraitlarni to'liqlab yordam berib sizning texmi yaxshi o'zingizning talantini yaxshi namoyon qilishga har jihatdan yordam qiladi hamda sizning shu loyilab chiqqan kiyim-kechaklaringizni har xil ko'rgazmalarga silib shu xalq arasida namoyon qilganға yaxshi sharoitlarni hozirlab berdi. Sizga muborak bo'lsin. Men sizga bir bilet tashildim. Rahmat. Dolar malımdaki bizler şirket verip bizden beden kurulması karta kiyim-kechak kiyishini arzu qilman. Hanım, bizim xotinlarimiz mi var? Ya bu ayol bir narsa aylaydi ki. Aylanjim bor. Rahmat, chaqirib qo'ydim, rahmat. Rahmat. Mübarek olsun. Mübarek olsun. Vay bu kiyim peki yarış bitdi-ku. Qo'lingiz nima degan gul, nima degan chaqqal. Vay ustozlarni men bek qayil qo'ydim. Men mushta qo'shib ketdim-jimi? Kichkina bir raqni yemay kesiblam. Manjumi ketmaydi-ku, raqmi ketmaydi, chiqish ketmaydi-ku. Desmali ketmaydi. Mübarek olsun. Sen keyinki bizim o'tkalda yana shunday yaxshi bo'lgan natijalar bilan, yaxshi bo'lgan isil nomerlar bilan bizning bog'liq ustozlarimizni, kan ko'rmanlarimizni qayil qilishingizga chin dilimdan tilakdoshman. Utuqamasiga yar bo'lsin, ishlarimiz utuqliq bo'lsin. Altın Göher Deniz Canlıkları yürüyüşlüklerin buyumları mahirlarga ahmet dileydi. Assalamu alaikum.
geldiniz. Hoy, isminiz? İsmim Haydar Ali. Haydar Ali. Qayerdan keldik? Urumchidan. Urumchidanmi? Bugun bizning talant sahnasiga qanday esilni olib keldik? Şu Jackson'ninki usul martı bilan naqsh etish martini to'g'ri. Usul bilan birga bor. Barakalloh, mana Michael Jackson'ninki usulini yana talant sahnamizda ko'rgan bo'ldik. She was more like a beauty queen of Mosina. I said, oh my, what do you mean I am the one who is on the floor in round? She said, I am the one. Haydar Ali balam g'ayrat qil. Men senga ishonma. Cho'qim yengsa. People always told me, be careful what you do. Don't know I'm breaking younger side. My mother always told me, be careful you love. Be careful what you do, cause life comes true. Billie Jean is not my love. She's just a girl that planned that I am the one. But the kid is not my son. She said I am the one. The kid is not my son. She said not my love. The Billie Jean's not my love. omad tilaydi. O'zingni bir to'shirib o'tgan bo'lsam ukam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ekran oldiki ko'rmanlar ham tövbe o'tirgan
Ustozlar, sizlarga Haydardan salom. Rahmat. Rahmat. Va Jiksonninki hareketlerini herhalde hali obdan o'xshitib o'ynay oldim. Lekin o naqshatga vaqtida yoki sen o'zingda gerib ketdingmi? Toza ovoz chiqarishlaring, uning ustiga naqshininki haqiqiy burunqidek bizga sig'ib ketganmi Jiksonning naqshlari? Toza voyaga yetkazib joyida aytolmay qolding. Balkim jiddiylik ketgansa va yoki nafsiga yetishmagandir. Shundaymi? Unda emasmi ya? Abay tasdibak jiq mashqatga o'xshaydi. Ashdan zeni oldu. Birisi nefsinden taz yetişmedi, ikincisi ben oylap durdum avazdan 5'ini çıkıray davatsan ahır kelgende yok çok. Taz ılıqı. Onun üstüge bizge maaşı o, Jikson'ninki muşa hareketlerini doğrap oynagan usulla, koç usulü, andın tömürü adamla bekçi katlanış çok. Oldu göre belki biz misal qaysi hareketini qayerda qiladi, qaysi hareketini qayerda qilmaydi sen tuqib to'qmayadi o'tagandek çok. Asli men sana bir nomer bersam bo'ladi, lekin hareketing yaxshi bo'lgan bilan naqshang hareketingga tez moslashish bo'lmay qoldi, shu meni kechirgan, men sana bilet bermay qoldim. Jiksonninki usul hareketlerini nayt yaxshi egallabsiz. Bo'libmi sizning bo'y turqingiz, badan shaklingiz shunchalik chiroyli. Bu usulga shunda moslashibdi. O'zingiz bunaydi yaxshi o'yindingiz, hareketlaringiz, har bir hareketingiz Jiksonninkini men shunday yaxshi ko'raman, davomli ko'ratdim. Shu hareketlarning shakli, shu butun badan tutishingiz, shu hareketlarni ilishi, shuningga nayt ahamiyat beribsiz. O'z aynan to'g'ridingiz. Buningda gap yo'q. Buningga men bas suyundim, shu hareketlaringizni qarab. Lekin bu naqshini aytgan vaqtingizda men o'ylagandim. Uningdan burunmi mustaq usullarni o'ynaganlarmi bor emasmi? Shuningga shu buningdan burun o'ynaganlarninki endi kan usulni ham o'yindi, naqsh aytganlari az, ham aytib ham o'ynaganlari az. Men o'ylagan ham bunda chiroyli harakatlarni voyaga yetkazib qilib hareketni o'rinlab ham naqsh bilan tang etsa bu alayidalik o'xshamagan talant deb o'ylasam naqshninki birinchi koplet ham ikkinchi kopleti o'rni o'xshamay qoldi. O'rnini topolmay qoldingiz. Egiz diyorda shu tuanlikini shu joyidan chiqib qoldi deyman. Ovozniki jiddiy chiqibdi. Astag'mo. Lekin usulni bak chiroyli o'ynagansiz, men endi mushu naqshga kelganda yoki naqshni aytmay g'alla usul o'ynagan bo'lsangiz, yana bo'ladi. Men naqshni aytgandan keyin cho'qim joyidan chiqatgandan keyin bu bir sahnadagi bir savallik bo'lib qoldi. Shunga kechirsiz, men sizga bilan tashlayamadim. Kechiring. Doraş mahartın yeterlik bulmay kaldı rast degandek. Jikson'da kılamadın endi. Sen Jikson'u doğrap berip bizga Jikson'ga toza o'xshamay qoldi. Ba'zi erkaklar juda yaqin keldi hamda ovozing rast degandek. Ovozing hayajanda o'diqib ketdingmi, azroq qiyib kutib qoldi. Ham bizning bu sahna shundaq nuqson va narsani oriytirgan ish emasmi? Azroq nuqsoning bo'lsa-mu o'tkazsak, boshqa mayirlar qo'shaydi. Bizning nuqsonimizga sen qizilchiroq besib, bu balning kigini hech kim basmaysa deb qilishi mumkin. Alayda talant bo'lish kerak edi. Buniki yaxshi chiqishini umid qilaman. Men bu bilet tashlayamadim, kechirsiz qolma. Shu abay degandek naqshni aytmasdan zotga. Naqshni qo'shib asli aytmaydigan oldingi sonlarda belki hammasi doğrab chiqib emasmi? Shunga bek shunga men bir sinab boqay o'zimda. To'g'ri o'ylab kelsa, boshqalar usulni o'ylagan, naqshni aytmagansa,
agar mush naqsning o'rnida aytib o'tgan bo'lsang balkim avulning ustida turding bu to'g'ri o'ylab ekansan lekin badaningki masal yerib charchab qoldingmi charchashmami shunga to'g'ri yetishmay qolgan ekran ko'rganim o'zing his qilsa to'g'ri bo'lib deb qilsa oldingi sonlarda sizga o'xshab o'ynaganlar borcha shunga biz selishtirib qilgan gap shunga sizniki bu harakat jihatimi ba'zi harakatlarni shunday yaxshi egallabsiz ba'zi harakatlar kelgan vaqtida yana sugashmlar bor aniq emas undan keyin naqshni qo'shib aytgandan keyin naqshiniki o'ziniki furqi o'zgarib ketib qoldi agarchanda o'zingizning uslubiga tushirib aytgan bo'lsangiz texmi yaxshi bo'lardi uni do'rablab aytgandan keyin ani bilan biz selishtirib uni turoq yo'qolib ketgandikinlar shuni bizga bak ta'sir qilolmadi shunga kechiring men sizga bilet tashlayman lekin men sizniki yana davomli shu naqsni chunki sizning hissiyotiniz to'g'ri chiqdi aslida aytgan vaqtida o'ynab turib Jeksonnikidek shu ovoznikida o'rniki hissiyoti menimcha aslida yaxshi egallasangiz yaxshi menimcha buni tashlabmay yana davomli ham aytib ham o'ynashni shuni bir nasib qilsangiz deyman ma'qul bo'ldi bo'ldi barakalloh rahmat sizniki mana shunday o'zimiz ham o'qib o'ynab sahnamizda o'zingiz javlanqiningizni o'zi bilan bir mahorat odam o'zining vujudini o'zining irodasini yanalgan chaqda anandan keyin utuq qozonoladi sizga barakalloh yana sizni talant sahnamiz her vakit karşıladı. Altın Göher Deniz Canlıları yürüyüşlerin buyumları mahirlarga Ahmet Tileydi.
Yuqur sifatlik huzur kiyim-kechaklar yigitlik qomatingizni moyir yetkazib. To'yliq yurishli kiyim-kechaklar bilan texnik salobat toping. Muvaffaqiyat sizdan aylansin. Libosingiz to'yliq bo'lsin. To'yliq kiyim-kechaklari. Salqin yazda Abida soda suyudan yana bir quta. Parlaq nishon uzilmas orzu armonlaringizga hamroh Abida soda suyudan yana bir quta. Abida soda suyudan yana bir quta faoliyati boshlandi. Ostingizda mukofot chiqish fursati bor. Abida soda suyudan yana bir quta. Teşlikmi, nima lazım? Bakira daqliq pakli qog'ozi keldimi hada? Demakchi bo'g'inimiz 7 qavatlik, 100 qismi sifatli daqida ishlangan. O'g'il baq, sizli bo'lsangiz. Bakira daqliq pakli qog'ozi mana keldi. Yana tegdi. 100 qismi sifatli daqidan ishlangan. Bexatar bo'lg'ach, sizga hadiya. Sifatli qog'ozda sizningmi haqqingiz bor? Bakira daqliq pakli qog'ozi. Malayziyadan import qilingan Akan Erla Hasal quvvat ichimligi, asal, doğruluk o'simlik qatorliqlarni ham ashyo qilib ishlangan. Haqiqiy Erla quvvat ichimligi Akanni ichib, mardona erlardan bo'lib. Akan Erla Hasal quvvat ichimligi. Jeli Lukano Shvetsariya o'ltiraq mahallasi Urumchi shahri Tartar rayoni suv usti bazasining yon darvozasi atrofiga joylashgan bo'lib, yer osti uy va birinchi qavat oldi keyiniga shaxsiy gullik sarflangan ko'p qavatlik Shvetsariya usulidagi o'ltiraq rayon. Jeli Lukano o'ltiraq mahallasi markaziy shahardagi 210 ming kvadrat metr ko'lamdagi beton qurilmali qurilish bo'lib, Jeli Lukano Shvetsariya o'ltiraq mahallasi taqozoyingizning qondirg'isi. Jeli Lukano maxsus liniyasi 0991 257 88 88 0991 852 68 88. Sedinar bulsun bizge yar. Kut yar, sizge bana yar bulsun elge yar. Yar yürüşlük sular soları. Diyarımız içimlik sohasidagi o'z oldiga Abida soda suyi, meyve şerbeti ishlab bozor solgan korxona Abida yemek-ichmak taraqqiyot sherikati Xinjiang talant sahnasi programmasini alohida talab qildi. Bu programmani samimiy xalqaro savdo cheklik sherikati Biyatda erkaklar quvvat ichimligi alohida talab qildi. Birinchi darajalik mukofotga erishguvchini Xotan qadimiy jinoiy yuzlik fan-texnik sherikati 200 ming yuan qimmatidagi mashina bilan ta'minlaydi. Oltin Go'har dengiz jonliqlari yurishlik kirim buyumlari mahirlarga omad tilaydi. O'zingizni bir tanishtirib bersangiz. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Naq maydondagi ko'rarmanlar, shundaqli televizor oldidagi tomoshabinlarga Lopnur noyisining qarchug'isidan kelgan Musajon Isoqdan o'tliq salom. Rahmat. Bayatından beri sizin maharetlerinizni ko'rdikchu. Ben oldin qizilchiroq urib qoldim. Buningdagi sabab biz ma'lum talant sahnasida haqiqiy talantni ko'ramiz aytamiz. Bu sizniki qilayotganingizmi talant. Lekin harakatlaringiz bak oddiy. Chiqirib bergan narsalaringizning hammasi asosan kichik jabduquldan foydalanib chiqaryapsiz. Bu sizning talantingiz emas, jabduqingizning talantida qilib turdi-chu. To'g'rimi? Shunga men qizilchiroq yondirib kechirsiz. Bu seyrgarlik, ko'z bog'lash degan chaqalliqni talab qiluvchi. Shu qil istiqlom bir narsani o'zgartirib degan o'zingizning maqsadiga yeta olasiz. Shunlashqa bizni ko'z bog'lash deymiz. Shu ko'z bog'lashdan foydalanib o'zingiz nomerni xalqqa hayron qoldira olasiz. Hozir sizniki asosiyatda shulardan foydalanib ancha-muncha andaq seyrgarlik bir narsa paydo qilib bir narsa yo'qotib qilyapsiz. Bu narsalarniki hamda ozroq mashq qilsa chiqadi. Uniki ba'zi uskunlarniki to'laroq bozor setiladigan uskunlarchi bu. Bozor bor. Shuningdek sizniki mashining qiziqsangiz siz o'zingiz ijodiyat qilib, o'zingiz mushu seyrgarlikni o'zingizning qobiliyatiga tayanib, o'zingizning zehniga foydalanib qilgan bo'lsangiz, texim yaxshi bo'ladi. Chunki men o'yinlar hamda ko'proq
kishilar tanishib qolib ketgan. O yillar ondan keyin siz o'zingizniki ifodalash, o'rinlash san'atidan foydalanmadingiz. Yomon uzrab ketdi. Bak uzrab ketdi. Bu sahnada andaq bak uzrab ketsa kishilarni zeriktirib qo'ydi. Ondan keyin aningga bo'lgan qiziqishi, yamsa hayron qilishni siz aksicha yo'qotib qo'ysiz. Hayron qolmaydi. Shuningga siz mashinaga qiziqqansiz, bo'lsa boshqacha yangi mahoratlarni etkasangiz yaxshi bo'ladi. Shuningga men sizga qizilchiroq yo'qotdim. Kechiring. Musajan saqma? Musajan saq. Seninki akagan seriklaring hozir ustozlaring degandek pek ushoq o'qibdi-ku. Bizning orlig'imiz hozir 7-8 metr chiqadi. Tomoshabinlar bilan bo'lganligim 10 metr chiqadi. Ma'nosi ko'rish sal taqsiz bo'lib qoldi. Bek kichik ushoq narsa-ku. Cho'ngroq bir nomer yetgan bo'lsa bek yaxshi bo'ladi. Shuningga ham programmaniki qonuniyat bo'yicha mushundaq 90 dan ijroqroq bo'lgan bo'lsa, cho'ngroq nomerda 1 o'ynab bergan bo'lsangmi yetarli bo'ladi. Shuningga sening bizning sahnamizni rangdor qilib, bizning sahnamizga shu nomerni yetkazganiga rahmat aytamiz. Lekin sen qizilchiroq yoqqanimiz sening bu narsaning faqatli bo'lmaydi deganimiz emas, endi o'lchamga yaqin kelmay qoldi. Shuningga bundan keyin programmalarimizga davomli qatnashib turishni umid qilamiz. Sana bilet topshirgan bilan kechirsa. Tende ustozlar sizga o'ziniki ko'z qarashini daftarda ham fikrlarni, yaxshi fikrlarni berdi. Abay hammamiz ko'rdik, sizning talantingizni hamda har xil mahorat ko'rsatdingiz. U mahoratlarni o'z oldiga o'zingizning tirishchanligi bilan bugungi shu sahnaga siz qadam tashrif qilib, shu sahnamizga qo'shib kelganingizga ko'pdan ko'p rahmat. Endi men sizga sizningki shu mahoratlarni, abay ustozlarningki fikrlarini yaxshi qabul qilib, bundan keyin texmo o'zingiz tirishib o'zgacha shu kishilarni hayron qoldirgudek texmi yaxshi mahoratlarni olib kelishingiz uchun men sizga bir bilet beray. Rahmat. Ustozlarning taklif fikrlariga ko'p rahmat. Endi o'zimningki pek qiziqmanchi, azroq o'zimning ijodiyatlarim bor mana shuchi. Men ustoz topolmadimchi qiziqib qolib. Aytqumizning ijodiyatini vaqttirda. O'zim. Vaqtimi shu. Qutini qil obdan chandoman yasabsa. Rahmat sizga. Rahmat. Altın Göher Deniz Canlıkları yürüyüşlüklerin bölümleri mahirlarga ahmet dileydi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Özümüzü bir tanıştırın. Benim ismim İzzet Gülnur'dan Kucağı'dan geldim. Şincan Pedagog Üniversitesi'de okuyayım yapmışız. Okuş bitmiş aldı da. Vay. Şimdi kaçı? 8 mi? 8 piyala. Vaa. Biz gibi şu çintak sülekege okşamışsın.
qizimniki astoydilligi, jasurligi intan qoyilman bu jihatda. Assalamualaikum hörmətli ustazlar və tamaşaçılar. Mən Şinjan Pedagog Universiteti Müzik İnstitutu Usul Fakültesi oxuyucusu İzzət Gülnurdan bolman. Kucha diyarından gəldim. Hazırmı şu mektepte okutamsınız? Bayatın bir erkekle ağantınız, tutumuzda mındıra götürdüğün çok karsan başı kösenin aylık tam resimlerdeki bir erkekli gördüğün çok. Ben misal guman kılan, rast. Onun sizge sizinki şu beşinizli piyalı elişinizden tatıp, naiti bir xırılıkı işiniz şu, köpünç usulçular, ma teyişçide ifadeydi şu. Sizinki qarsam işinizden çıkmadığı hissiyat. Meyli size piyalı qarab durup, beşinizli piyalı koygan erketinizden tatıp, meyli sizden peyqirişiniz olsun. Onun sizge peyqirişiniz olsun da çıralık çıktı. Onun sizge sizde bir işenç vakit çok ma usulunuzun nispeten. Ma beşimden ma piyalı kaçan çükütte ergen nersinden görmedim. Çoğun bir şenç vakin sizde. Qarsam hareketleriniz hali çoğun hareketlerini kıldınız. Özde de şenç vakin dedim. Başkalar kaçan lınç bitem, çüktem dediğim bir neçe usulunu gördük. Aşağı köygen. Onun üstüne başını tat, ahırı çetas siz. Beşinizden en ahır piyalını elip, şu çöğül kuyup, en ahır suyunu gülünün üstüne kuyuşturduğunuz için rasket kısa bana yardı. Onun üstüne meyli sizinki kademeleştiriniz, meyli işki taşkı hissiyatını birleştirişiniz. Naati muvaffak oldu dep qardım. Qağın emdi bizden usulunun peşivası Dilnar Abdullah Hanım bir depaqın bolsun. Ben xata gep qoymagan bolsun. Yaxşı gep qildingiz. Bu usulda bir yenilik var. Şimdi tax usulni bizden uymaktikilarni oynagan. Lekin sizning ma usulingizning ichida yana ondan o'xshamaydigan bir harakatlarni, mahoratlarni qo'shibsiz. Sizningki shu mashqni yaxshi qilganligingiz ko'rilib turibdi. Rahmat. Yaxshi. Chin beshingizda qo'ygan vaqtidami, birdan qo'ygan vaqtida, oxirida birdan olgan vaqtingizdami, azroqmi tamtirash yo'q, shundoq siliq, shundoq mukammal harakatlaringizmi, shundoq chiroyli. Rahmat. Pokiz. Qadam ilishlaringizmi siliq. Agar qadam ilishingiz siliq bo'lmasa, bu beshig'ini qo'yib o'ynaganda tek chiqmaydi. Hem chinimi midrab başta yaxshi turmaydi. Shuningdan qadamingizningki kichik, cho'qim kichik kelish kerak. Qadamni qancha kichik olsa, usul shunchalik siliq chiqadi. Shuning abay sizning qadamlaringizni shunchalik siliq, kichik ilinqashqa beshingizni chinimi shunday yaxshi mukammal turdi. Rahmat. Chiroyli qo'yindingiz. Men bak suyundim. Ben bir bilet taşıdım. Şunun qaraganda usulni men o'ynasam bo'lmayotganda meni qadrim cho'ng olgandi ekan. Mas qildirmas. Dilnar xonimga ergashdim. Rahmat.
Biz mi ergeçtik Dilber Hanım'a? Rahmat. Yaxshi, chiroyli. Rahmat sizga qatdan chiroyli o'yindingiz. Rahmat. Bo'ladi. Unda bo'lsa oxirida men qag'a o'xshayman foydasiga. Bayam degandek, siz ko'ztegmisin, texmi tirishing. Men sizga bir bilet tashladim. Rahmat. Lekin bizim tövekliğimizden bilet taşlığınımız sizinki naiti yukarı pellik çıkarlığınız hesaplanmaydı. Yani siz ikinci basmış katılsınız, mahirlerimiz bir-birden serhal, şuna üzüşsüz tirişinizi ümit kılma. Ahmet Sigar olsun, rahmet. Rahmat. Mübarek olsun. Azıcık hissiyatını anlatıp baksam bulan da. Biraz ben hoş oldum. Benim şu talan sahimsiga tizim atqandan yağı. Şunda qatnaşqım batdı. Çıqılıb axir bu fürsətmə gəldi. Axir usulumdan yaxşı tamamlab oynab aldım. Ustazlarım yaxşı fikirdən anlab aldım. Və həqiqətən ben hoş oldum. Rahmet, biz buna ait hoş bulduk. Altın Göher Deniz